Bilamizki, har qanday soha rivoji va taraqqiyotiga to'siq bo'luvchi omillardan biri bu korrupsiya. Bugun bu illatga qarshi kurashish borasida turli chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, tezkor qidiruv xizmati, jinoyat qidiruv boshqarmasi, korrupsiya va iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish bo'limi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda Andijon shahridagi maktablarning birida direktor o'rinbosari lavozimida ishlovchi shaxs Baliqchi tumanida istiqomat qiluvchi fuqaroni o'zi ishlab kelayotgan maktabga matematika fani o'qituvchisi lavozimiga ishga joylab qo'yishini va'da qilib, talab qilingan 200 AQSh dollari hisobidan 2 million 520 ming so'm pullarni olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan qo'lga olindi. Hozirda mazkur holat yuzasidan viloyat ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasi tomonidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda.